Салам алейкум, подписчиктар! Башланган күнүңүз кайырлуу болсун, достар. Машинамыз келди, 2021 жыл, кузов 22 жыл деп жатыр. Мына аркадан баштап кетеміз. Срочный, міне, машина зор состояние турупду, достар. Міне, бұның бағасы 132 миллион сом деп жатыр. 130 миллион сом деп жатыр, 130-да қайтылады, келіседі, достар. Автомат коробка, подогрев сиденья, hemmasi bor, do'stlar. Mana, ishlab turibdi подогрев, konditsioner, magnitofonlar, o'zgacha magnitofonlar qo'yilib netgan, rullar ko'tarilib tushiriladi. Mashinamizga bir чехол ekanmiz, bir чехол подарок ketadi, do'stlar, xudo xohlasa. Telefonlarimiz 90 420 00 35 raqamini tilib etasiz, xudo xohlasa. Bemalol aloqa chiqib, shu nomerni olib turib, balonga kelsak, balonlari toza. Xudo ustamiz kelsa, tekshirtirasizlar, tekshirtirib olaverasizlar. ABS sistemalari, to'rtinchi paketlar metal, mana, nelari zo'r sostavda turibdi, do'stlar. Xudo xohlasa, telefon etsa, telefon 90 420 00 35 raqamidan. Qiziqqanlar, kim kanalda yangi bo'lsa, obuna bo'lasizlar, bir laykni bosib unutmang, do'stlar. Yuvib supurib beradi, xudo xohlasa. Avtomat коробка, 2021 ga 22 yil, do'stlar. Avtomat коробка olaman deganga yuborib qo'yinglar shuni. Bahosini 130 dan qaytiladi, kelishadi deyapti. Bemalol aloqa chiqib, xudo xohlasa, hamma telefon orqali olsanglar bo'ladi. Do'stlar, oq avtomat коробка, tayin mashina, to'rtinchi paketlar metallari bor, balonlari toza, расход yo'q. Olasizlar, hadislar, ketaverasizlar, mana, do'stlar. Shu videoni yakunlaymiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz, do'stlar.